Barcha muxlislarimizga a'lo kayfiyat hamroh bo'lsin. Omonama muxlislari uchun siz sog'ingan ijodkorni bugun dasturimizga chorlaganmiz. Nafaqat yurtimizda balki butun dunyo bo'ylab ijod mahsullarini taqdim etib kelayotgan zamonaviy estrada xonandasi Ilhom Yo'lchiyev, ya'ni DJ Pilgrim studiyamizda. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dasturimizga xush keldingiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yil ijodingizni boshlaganingizga 25 yil to'libdi. Oho, 25 yil. Nahotki. Lekin dastlab kecha bo'lgandek. Kecha bo'lgandek. Qarang, bir zumda o'tib ketgandek. Lekin ijodni boshlaganingizda birinchi 6 yillikda DJ Pilgrim bo'lib tanilmagansiz. Nega keyin bu nomni kim bergan yoki o'zingiz o'ylaganmisiz? Informatsion sifatida gaplashsa, 1998-yil DJ-larning festivali bo'lgan. Taxallusim BDJ bo'lardi. Best Disc Jockey. Hamda o'sha festivalga shu BDJ bo'lib chiqaman deganimda, tashkilotchilar aytishganki, "Yo'q, bunaqa nom bo'lmaydi." Shuning uchun ertaga afishalar bosmaga chiqadi. Kechasi bilan o'ylab chiqqanda ertalab yangi nom kerak deyshgan, ha? Nom kerak deyshgan. Ishga qaytganman, tungi klubga, algoritmga ishlayotgan paytimda nachalnik ahrani kelgan. O'sha payt qandaydir qanaqadir kasetani qo'ydirtirgan menga, kinodan dialog bo'lgan. O moy nebesni Pilgrim, Pilgrim so'z yoqqa. Ma'nosini tushunmaganman, bilmaganman. O, DJ Pilgrim bo'laman deganman, ertalab bir kechada tug'ilgan nom. Dash tug'ilmagan. O'zi kelgan. O'zlashtirilgan. Ohang yoqqan DJ Pilgrim menga mos deganman. Ikkiga vaqt o'tgani bilan keyin tushunganmiz nimaligini uni. O'zbek tilida darvish bo'ladi. Одинокий странствующий монахи. Sayohatchi ma'nosi. Sayohatchilar. O'shanga menga jamoas. Qaysidir ma'noda siz ham sayohat sevarsiz. İcat ham bu qaysi? Familiyam Yo'lchiyev bo'lib qolgan. Ilhom aka, bilishimizcha agarda qo'shiqchi bo'lmasangiz, fazogir bo'lishni niyat qilgan edingiz. Fazogir bu kosmonavtmi? Menimcha hamma meni pokoleniyam kichkina bolalar ham orzu qilishgan. Orzu qilishgan kosmonavt bo'lishga. Men ishonchim komil, yana ozgina vaqtdan keyin odamzod uchishi boshlaydi kosmosga. Hozirdan уже bor kosmik turizm, уже 50 ming dollarga chiqib kelsa bo'ladi kosmosga. Qiziq ko'rsiz. 12 minutli polyot. Вот, shuning uchun yaxshi-ku. Fazogircha go'zal so'z ekan. Ozgina o'zimga zametka qilib qo'yaman. Pilgrim singari. Qanaqadir yangi proyekt boshlasam fazogir bo'ladi-da u. Ana. Mobodo fazoga o'sha birinchi sayohatingiz uyushtirilsa, yoningizda kimni olib ketgan bo'lardingiz? O'zim borardim. Juda egoistman. Albatta, menga rekordga Pilgrim emas, yuqorida mazmun emas. Men va fazo zo'r-ku. Men yogaga to'xtalmoqchiman. Ma'lumotlarga qaraganda, bel og'rig'idan aynan yoga sabab dorisiz xalos bo'lgan ekansiz. Bu qanchalar rost? Rost, rost. 2016-yil juda ham bel og'rirdi. Nimadan orttirilgan u? Ko'p gastrollarda yurganmiz, mashinada o'tirgansiz, chiqasiz, sahnaga chiqasiz, ashula etasiz, mashinaga qaytasiz, mizdagi sideniga o'tirasiz, ras i nervni sistema, mantli hammasi shamollab, keyin biz har doim kompyuterda o'tirganmiz. Ko'p o'tirishlar. Ko'p o'tirish oqibati ham. O'shanga bot вообще ishlamasdi. Egila olmasdim. O'zim ustimda ishladim. 3 marta Indiyada yashadim. Xudoga shukr, endi yoga mashg'ulot sifatida hayotimda bor. Hammaga tavsiya qilaman. Ma'lumotlarga qaraganda tarjimonlik fakultetini tamomlagan ekansiz. Biz oxirgi bo'lib 5 yil o'qiganmiz. Bizdan biz 1998-yil bitirganmiz.
bizim magistrimiz, nemis tili domlasma, preparatör nemetskiy yazıka magistr. И бизден кейин уже бакалавр 4 yıl окуушу башлашкан и 2 yıl кейин магистратура. Дипломдан foydalandingizmi hiç? Yok. Bir marta ham foydalanmadim. Nega? Chunki bizan paytda bilmayman hozir qanaqa onamlayotgan. Men uchun o'qib berasan, diplomat bo'lasan, diplom olasan deb kelgan qolgan ish. Diplomlarda hozir. Servantda 3ta diplom. Ular uchun o'qilgan. Nimagadir servant ertangi kunga hamma narsa hayot ertaga yaxshi bo'ladi nimagadir. Anu pasudalar, anu garnitura, anu ertaga, ertaga nimaga ertaga hayot bugunku. Tilliga kelganda, oxirgi payt hind tili ham qo'shilgan. Hamda Barselonaga ko'p qatnab yuraman, ispan tili ham qo'shilgan. Hamda IY taxallusida, IY bu Ilhom Yo'lchiyev degani EU. İspan tilida albom ham chiqqan. Da, Como Buena degan shuni Facebook'da 5 million prosmotr olgan. 4 million 900 000, 5 000 100 000 yetmagan. O'zifle yaxshi, Argentinada maza qilib eshitishadi. Shu Latin Amerika dunyosida yaxshi ketdi u albom. 5 ta qo'shig'i bor, ichida hammasini o'zim yozganman. Shu siz aytgandek ingliz tili, rus tili, endi ispan tili, ham hind tili, o'zbek tili. Hind tili biz mantralarni olib, mantralarni savremenniy aranjirovka qilganmiz. U DJ Pellegrin bo'lib chiqqan. Ijod bilan bog'liq bo'lgan narsalar to'g'risida gaplashsak, men xursand bo'lardim. Zvuko zapisuvchi kompaniya bor, record label degani bu ovoz yozish studiyasi. Hamda bizda juda ko'p relizlar chiqadi. U hammasi internetda bo'ladi, uni onlayn eshitsa bo'ladi. O'shaning uchun men iltimos qilardim hammadan, iltimos Spotify, Yandex Musica, iTunes, Apple Music, DJ Pellegrin yoki IY terilade playlistlarga qo'shinglar yangi ashulalarni. Biz har 2 hafta yangi track chiqazamiz. Har 2 hafta, har 2 hafta. India temasini bekitsak hamda IY masalasini bekitsak IY taxallusida 7 Case degan albom chiqdi. Bu 7 ta tonalnost, 7 ta kalit. O'tda 7 ta mantrani 7 ta tonalnost etganmiz hamda 7 xil nayda chalganman. Uni chiqazorganmiz. YouTube'da bor. IY 7 Case hamda Telegram kanalda svobodniy dostupga qo'yib qo'yganmiz. Uni ko'chirib, yuklab olsa bo'ladi. Umuman bepul. Duetdoshlaringizni kuzatdik. Mashhur insonlar Farruh Zokirov, Yulduz Usmonova, Tohir Sodiqov. Duetdoshlarni o'sha ijodingizda kam ko'rdik va tanlashga menimcha juda injiqsiz. O'zi siz uchun duetdoshlar qanday talablaringizga javob berishi kerak? To'g'risini aytish kerak, duetlar nima uchun qilingan? Menda prodyuser yo'q, direktor yo'q, sponsor yo'q, mecenat yo'q. Hech kim pul bermaydi, bor albom yozdim. Endi o'sha payt ko'tarilish uchun, tepaga chiqib olish uchun bu qurol bo'lganda, instrument bo'lgan. Auditoriyasi bor mashhur xonanda bilan duet etish bu lift bo'lgan. O'shaning uchun men egoistman, foydalanib oldim. Muomalamiz yaxshi, munosabat yaxshi. Endi mandan qaytar dunyo yosh artistlarga yordam beryapman. Bittasiga albom yozib berdik. Kim bo'lib masalan? Ikki degan bolaga albom qilib berdik. 5 ta shula studiya, klip, fotosessiya va hokazo. Lekin hech narsa bo'lmadi undan. Ko'k choy guruhi bor, o'shalarga ashula yozib berdim. Ular bilan ham duet etdim. Ularda otildi, zo'r bo'ldi. Odamlar maza qilib o'ynashadi va ashulaga. Где ты деген ашулар клипам чыкты. Бу мандан ярдам болду, Худога шүкүр. Кимдир менге ярдам берген, энди мен ярдам бере алмам. Биз билмаган кайсы жихатлар бар гана, яны урма созлар, турли хил найлар, фазогирлик хохши, йога, кандай хоббиларыңыз бар, биз билмаган. Масалан, саргузаш кылганымда o'zim uchun lifehacklar o'ylab topaman, ko'raman. I o'sha lifehacklarni men kitob sifatida chiqazmoqchiman. Qachon chiqadi? Xudo xolisa. Endi
Hamma mamlakatlarni aylanib chiqdik. Keyin. Keyin. Sizga tashrif uchun rahmat aytamiz. Bugungi uchrashuvdan biz juda ham xursand bo'ldik, chunki bu kabi uchrashuvlarda nafaqat biz teletomoshabinlarimiz, sizni muxlislaringiz ham orzu qilib kutishgan. Marhamat, sahnada siz sevgan ijodkor. DJ Pilgrim. Ketdik ikkinchisi. Qamar qamar. Una liga ya ti mayotra. Una liga ya ti moy rasvet. Una liga ya peris vostoka. Ti podarila mne solnce i svet. Oh,
Mana buni qaynoq ijod mahsuli, mana buni fayz desa bo'ladi, to'g'rimi Umidaxon? Albatta. Ijodkorlarni o'sha qo'shiqlardagi ruhiyat, uni muxlislarni qalbiga, uni tomosha qilayotgan, tinglayotgan insonlarning yurak-yuragiga yetib boradi. Bu kabi ijodkorlar kam, sanoqli va ular safida siz borligingizdan va bugun siz bilan samimiy suhbatni amalga oshirganimizdan nihoyatda xursandmiz. O'zbeklarda shunday odat bor, shunday gap bor, nondek aziz bo'ling deyshadi. Hamishana shunday aziz bo'ling, hamishana shunday davralarni fayzga, nurga to'ldirib yuring. Xush kelibsiz. Rahmat. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Biz esa mana shu xursandchilik bilan aziz qadrdonlar dasturimizning bu galgi soniga yakun yasaymiz. Yana omon-omon kunlarda, omon-omon dasturda didorlashguncha. Xayr! Omon bo'ling! Omon bo'ling!